vaalaykum assalom va rahmatullohi va barokatuh bir kishi tushlarida osmondan bir yo'lak ochilib guldan iborat yo'lak uzun bo'yli oppoq soqolli oppoq yuzli chiroyli odam tushib keldi e, kimsiz desam isoman dedi keyin bu kishi sizni kelasiz deb eshitgandim debdilar va oz qoldi deganlar iso alayhissalom va yana o'sha şey, yo'lakdan osmonga chiqib ketganlar keyin baland ovozda azon ovozini eshitib uyg'onib ketganlar iso alayhissalom qiyomat yaqinlashganligining alomati buni o'zi qur'onda olloh aytgan va innahu almulisa u qiyomat soatining ilmidir degan ya'ni iso alayhissalom haqida aytilgan aytilngan shu yana bir qiroatda vainahus u qiyomatning alomatidir deyilgan va hamma qiyomat alomatlari haqidagi kitoblarda albatta bu aytilingan tushlarida ham ko'ryaptilar sizni tushasiz de, deb eshitgandim deb demak u kishi haqiqiy tushganini ko'rmaganlar qiyomat yaqinlashayotganligini ko'rganlar shuning uchun ham u kishi qaytib chiqib ketyapti oz qoldi deb bu ham shu qiyomat yaqinlashganiga dalil keyin tushlarida baland ovozda azon eshitilayotganligi bu inshaalloh s iso alayhissalom tushishlaridan avval butun yer yuzida islom hukmi qaytishiga dalil bu mahdiy zamonda bo'ladi albatta iso alayhissalom bo'lsa keyin o'shani oxirroqlarida tushib keladilar dajjolni o'ldirishlik uchun iso alayhissalom tushishlaridan avval mahdiy chiqib ummat yana xilofati qaytadi birligi qaytadi ya'ni azon o'shanga ishora vallohu alam